Oyijon, yana ovqat bering, qornim to'ymadi. Qizim, akalaringga ham yetish kerak. Ovqat kamroq edi. Qizim, shu desam bugun bitta tush ko'rinman. Tushimda zo'r restoranga boribman. Go'shtli ovqatlar, salatlari bilan desertlar ham qo'shib yeyapman. Shunga negadir qornim to'q. Menga shu ovqatni yeyishib yuborasan, a? Rahmat, adajon. Osh bo'lsin, qizim.